Feruzaxonim Normatova. Vaynerlarga "El yurt faxri" degan orden berishibdi. Masalan, shu yurtda a'zosi bo'lsam, men ularni faxrim deb o'ylamayman. Bloger Feruza Normatova "El yurt faxri" ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Bugungi kunda "El yurt faxri" kabi mukofotlar kimlarga berilishi kerakligi haqida jamiyatda turli fikrlar paydo bo'lmoqda. Vaynerlar nima qilibdiki, elimiz, yurtimiz uchun ularga "El yurt faxri" degan orden berasizlar? O'qituvchilar bor, og'ir sharoitda ishlayotgan. Xususan, Feruza Normatovaga ushbu mukofot berilgani ham katta muhokamalarga sabab bo'ldi. Bir o'qituvchi o'z Instagram sahifasida juda ta'sirli fikr bildirdi. U shunday deydi: "Men bloger va vaynerlarni el yurt faxri deb hisoblamayman. Chunki haqiqiy faxr bu jamiyat uchun jimgina xizmat qilayotgan insonlardir. Darhaqiqat, har kuni yuzlab bolalarning kelajagi uchun jon kuydirayotgan ustozlar bor. 8-10 soatlab operatsiya qilib, hattoki bepulga bemorlarni davolayotgan shifokorlar bor." Vrachlar bor, 8 soatlab operatsiyalar qilib, nogironlar bepulga yurg'izib yuborayotgan ichki ishlar xodimlari bor. Shaxsiy hayot, bayram degan narsa nomi bor, ularda yo'q. Bolasi uxlaganda keladi, uyg'onmasdan ketadi. Issiqda ham, sovuqda ham, hattoki bayram kunlari ham oilasidan uzoqda turib, xalq xavfsizligi uchun xizmat qilayotgan yo'l harakati xavfsizligi xodimlari ham bundan mustasno emas. Ular kamera qarshisida emas, trend uchun emas, mashhurlik uchun emas, balki vijdon va mas'uliyat uchun xizmat qilmoqda. Aynan mana shu mukofot uchun loyiq insonlar shu insonlardir. Albatta, bu bilan bloger yoki san'atkorlarning mehnatini inkor qilib bo'lmaydi. Lekin "El yurt faxri" degan nom juda katta mas'uliyat va xalq uchun fidoyilikni anglatadi. Qadrli do'stlar, videoni ko'ring va albatta izohingizni kommentariyada yozib qoldiring. Men bunaqa video olaman deb o'ylamadim. Vaynerlarga "El yurt faxri" degan orden berishibdi. Masalan, shu yurtda a'zosi bo'lsam, men ularni faxrim deb o'ylamayman. Vaynerlar nima qilibdiki, elimiz, yurtimiz uchun ularga "El yurt faxri" degan orden berasizlar? O'qituvchilar bor, og'ir sharoitda ishlayotgan, haqiqatda yurtimiz uchun fidoyi xizmat qilayotgan, 10 ta non yopsa, ikkitasini olib kelib, issig'ida o'quvchilariga tarqatayotgan vrachlar bor, 8 soatlab operatsiyalar qilib, nogironlar bepulga yurg'izib yuborayotgan ichki ishlar xodimlari bor. Shaxsiy hayot, bayram degan narsa nomi bor, ularda yo'q. Bolasi uxlaganda keladi, uyg'onmasdan ketadi. Afsus. Ajoyib aktrisamiz Feruzaxonim Normatova. Albatta, azizlar, Feruzaxon ajoyib aktrisamiz. Yaxshi kunlari yo'q bo'ldi. Eng asosiysi, bizni qo'llab-quvvatlagan, bizni e'tirof etgan xalqimizga boshim yerga yetguncha ta'zim qilaman. Barchaga kattakon rahmat.